Navoiy viloyati Nurota tumani nogironligi bo'lgan shaxslar uchun erkaklar internat uyining 100 o'rinli yotoqxonasi va qo'shimcha binolarining qad rostlashi Ramazon oyida mehr muruvvatga muhtoj ko'ngillarga haqiqiy tuhfa bo'ldi. 2022 yil aprel oyida boshladik. Mana bugun ochilish marosimimizda turgan muruvvat uyimizning yangi 100 o'rinli binosi. Albatta, bu ham o'z-o'zidan bo'lmadi. O'sha 14,5 milliardga yaqin mablag' ajratilib, bu yangi bino qurib berildi. Endi bugungi kunda yana qo'shimcha butun respublikamiz hududida qabul qilishimiz mumkin bo'ladi, yana qo'shimcha 100 o'rin. Yangi binoda barcha qulayliklarga ega bo'lgan shinam va yorug' dam olish xonalari hamda nogironligi bo'lgan shaxslarga yanada qulaylik yaratish maqsadida lift ham o'rnatilgan. Shuningdek, bemorlarning salomatligini yaxshilash va muhofaza qilish uchun sport mashg'ulot xonalari tashkil etilgan. Ko'rishimiz mumkinki, bu yerda ham barcha kerakli sport jihozlari o'rnatilgan. Biz bu yerda hurmatli yurtboshimiz, prezidentimizni Yangi O'zbekistonda el aziz, inson aziz degan mana shu eng chiroyli siyosatlarni namunasini ko'rdik. Sababi ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan mana shu erkaklar muruvvat uyidagi shart-sharoitlarni ko'rib, mana shunday qatlamga ko'rsatilayotgan e'tibor qanchalar eng yuqori siyosiy darajada ko'tarilganligi isboti bo'lib turibdi. Mazkur rasmlar bir qarashda mahoratli rassomlar qalamiga mansubdek tuyulsa-da, ko'rib guvohi bo'lganingizdek, muruvvat uyi tarbiyalanuvchilari tomonidan chizilmoqda. Bu yerdagi har bir mashg'ulot ularning vaqtini mazmunli o'tkazish, parvarishlanuvchilarning ham aqlan, ham jismonan faolligini oshirishga qaratilgan. E'tiborlisi ular tomonidan yasalgan mana bunday buyumlar esa muzey ko'rinishida tashkil etilganligi kelgan har bir tomoshabinni diqqat e'tiborini tortmasdan qolmaydi. Mazkur muruvvat uyini katta oila deb bemalol aytish mumkin. Unda respublikamizning barcha hududlaridan kelgan fuqarolar bir-biriga mehr berib, o'zaro totuvlikda hayot kechirmoqda. Muhimi kemtik ko'ngillar bugun e'tibordan mamnun. Ularni nafaqat parvarishlash, balki salomatligi uchun qayg'urilayotganligi yurtimizda inson qadri va manfaatlari nechoqlik ustuvor ekanligidan dalolatdir. Shiringul Asoyeva, Sevjor Sattorov, Navoiydan tayyorlandi.